Assalomu alaykum. Mana Mercedes-Benz avtomobili sotiladi. Yili 94-yil ishlab chiqarilgan. Markasi 202, Mercedes 202. Holat ideal holatda turibdi. Hozir birgalikda ko'ramiz hamma joyini. Hozir birinchi balonni ko'rsak, balonlar yangi. Mana sakasi o'ziniki, radnoy. Gilos rangi. Bu ham benzinde ham metanda yuradi. Metan o'rnatilgan. Motori shikolad, yurishlari ku vabshe. Motori 2 ekan motori, lekin dahshat orqasi ochilmadi. Ovozini eshitsangiz vabshe maza qilasiz. Narxi 6,500 dollar aytilyapti. Mana luki ham bor. Saloni hozir sal bir tarafdan ochay eshiklarini, yo'l ustiga bo'lgani uchun moshin ko'p. Hozir ochamiz. Mana endi ochildi ko'p bilan. Ham benzin ham metanda turibdi. Ko'rinishi mana oynani ko'targich knopkalari, sidenalar ideal holatda turibdi mana. Rezinlari bor. Mana tepalar patolog matvi qilingan, mana bu yoqlari bilan fonli, bu yoqlari bilan ham. Saloni ko'rinishi magnitofoni bor. 240 ga tortadi spidometr. Xo'sh, mana ko'rib turibsiz. Mexanika korobkasi. 6,500 dollar aytilyapti. Hozir bu avtomobil Buxoroda turibdi, Buxoro shahrida. Bar bor. Yana bunda andaqa rushnoy yo'q, ya'ni bu tarafta yo'q rushnoy, qo'l tormoz emas. Aniqrog'i mana hozir ko'rsataman sizlarga pedallarni mana. Uchta pedal bor va oxirida 4-chi pedal ham bor. U rushnoyni o'shani 4-chi pedalni bossangiz mana shu yerda turibdi-ku. O'sha rushnoyni bosganingizda, o'sha pedalni bosganingizda rushnoy ko'tariladi. Keyin rushnoyni qo'yib yuborish uchun mana bu tarafda tortkichi bor. Tortasiz rushnoy ochiladi. Endi mana o'zim qilib ko'rsatay sizlarga. Hop, mana buni bunaqa narsani tortasiz, rushnoy qo'yib yuboriladi. Mana pedalni bosasiz, quyoshga salma bo'lyapti. Rushnoy yana tortiladi. Hop, mana magnitofon, mana bu yoqlari ko'rib turibsiz. Yili 94-yil, 6,500 dollar aytilyapti. Lekin motori zo'r ekan, ovozi vabshe shikolad. Yurishlari ham, tortishlari ham zo'r. Telefon nomerini qoldiraman. Telefon qilib gaplashasizlar. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa. Boshqacha Mercedes avtomobillari ham bor ekan. Mana to'g'rimizdagi bu ham bor. Mana ko'rib turganingiz. Boshqacha Mercedes ham bor. Bemalol gaplashib, shu Mercedesga qiziqadiganlar bemalol ko'rishingiz mumkin.